Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana yana bitta zo'r joydan, yog'li joydan juda katta hovli sotilyapti. 12 sotug'mi, 13 sotug'mi, bilmayman. Yomon katta ekan lekin. Xo'p, yonidan yemxona ochilibdi, yangi. Bu yem bir ertindilar chaqiraman aka deyapti. Orientir mana yangi kuch poveroti. Hali balnitsa deydi, Opasniy burilish 3 ko'cha. To'g'ridagi do'konlar. Bu tomonimiz rayondan keladigan joy, havoni ko'ryapsizlar. Bugun 15-noyabr. Uzundan keladigan yo'l, mana shu burilishdan, shuna burilgandan bir ikkinchi uy. Kirib oz sharoitlar bilan tanishamiz. Suv managa, mana shu ich to'lla suv mana, arava suvi. Mana oqiyotdi suv. Agar o'tga qo'yaman desalaringiz. Xo'p, berlarda hali nima qilsa bo'ladi? Telefon raqamlarini biz bezmontaj qilamiz. Shuna bor, shuni tashib yuboramiz. Mana telefon raqamlari. Hovli mana shu yerdan boshlanadi. Mana kirgandan keyin yangi narigi tomonda qurilishlar ham bo'lyapti. Bu yog'i territoriyasi mana bundaysi, mana bergacha, mana bu uy. Ketyapti, mana bu ikki xona ham. Bu yerda hovlilar. Bu bulog'ish teritoriyasi. Mana shu ikkita uy shuna tugayapti-da. Shlaq qayta burilib bunaqasi ketyapti yana. Ikkita fundamenti padushi bilan qo'yilgan ekan. Padushi bor fundamenti o'ziga qilgan, mana orqasiga narigi tomonda yana joy bor. Sakra aziz. Mana bunisi qo'shnisiniki ekan. Xo'p, bilmayman bu obshiy площадь menimcha bir 12 sotug dedi o'zi. 12 sotug dedi. 12 sotugdan ko'p chiqsa kerak. Bizning o'zbek xalqimiz shunaqa-ku o'zi. 10 sotugni 9 sotug yozdiradi, 8 sotug yozdiradi. Endi hozir endi nima bo'lib tepadan urib aniq joylarini chiqarib beradi. Mana shu burchak. Mana pishiq g'ishda kallayam qurilgan uy yarimi. Tomirlar ko'chirilib olinibdi. Yonidan yana quryapti. Tualeti, yangi oshxona, hammomi, yana nima bu tomonda yana qurilish qilinyapti. Xo'p, mana bu yerda nima padoli bor ekan mana. Qayda padoli ham bor ekan. Mana uni padoli bo'lsa kerak. Bu yerda mana uni padoli edi, nima tushundim. Bitta xona. Xo'p, shuna kirgandan yana bitta xona. Buni qulf ekan. Keyin yana bitta xona. 1 2 3 4 yozgisi bilan 5 bu zo'r ekan lekin. Epilus mana yerda yana qurilishlar bo'lyapti. Xo'p, narxiga kelsak, o'rtoqlar, narxini aka 35 ming deyapti. 35 ming dollar deyapman dedi. Endi degan bilan shu 35 ming nima deb olmaydi. Odamlar keladi, ko'radi, savdolashadi, ko'cha kuyni ko'radi. Hovli katta, sharoitlarini ko'rdilaringiz. Gaz turbasi o'tgan. Gaz o'tganmi yo'qmi bilmayman. Gazlashtirilganmi berlar, menimcha gazlashtirilgan, turbasi o'tgan. Tepada. Suv mana kachalka, ariqqa kelayotgan suvni ko'rdilaringiz, agarotdi. Telefon raqamlarini ko'rdilaringiz, darvozada yozilgan. Narxini 35 ming deyapti. Kelib savdolashasizlar. Qancha bo'ldi, nima bo'ldi, qanaqa, hammasi dokumentlari 100% hammasini yaqinda qilgan, o'zi bu bola yaqinda o'zi sotib olib, yaqinda narsa qilayotgandi, yana yaqindasi ham qancha bir 2 yillar bo'lgan. O'zini 2 ta 3 ta uyi bor, endi buni sotib boshqa narsa qilmoqchi. Biz yana davom etamiz. Yana bizni kuzatishda davom etinglar. Yangi-yangi uylar chiqaveradi asta-asta.